Bu videoda biza dahshatli darknet chatiga kirib, o'sha qotil klounlarni yana chaqirib ko'ramiz. Video boshlanishidan oldin men sizlarga bundan oldingi qismda bo'lgan voqealarni eslatib o'tmoqchiman. Biza yana o'sha dahshatli darknet chatiga kirib, qotil klounni chaqirdik. Lekin u kloun o'rniga biza chaqirmagan kloun kirib keldi. Va u klounning ismi Izabella. Va bizani hayron qoldirgan narsa, Izabellani qo'lida Chikoni ayiqchasi ham bor edi. Keyin esa biz mana shu ayiqchani olishga juda ham qattiq harakat qildik. Lekin Izabella bizga umuman u ayiqchani bermasdan Gambitni klounga aylantira boshladi. Va keyin esa biz Izabellani tutish uchun tuzoq yasadik va shu paytda podvaldan Goblinni topib oldik. Va Goblin esa bizga hamma klounlar qo'rqadigan qizil boshchanoqni berdi. Va biz tuzoqqa tushmagan Izabellani shu boshchanoq yordamida qiynadik. Va keyin esa endi hammasi joyiga tushdi deganimizda, bizning tuzog'imizga umuman yangi kloun tushib qoldi. Va bu kloun kim? Qanaqadir qonli bolta. Yaxshi. 12. Darknet 6-qism. Klounlarni boshlig'ini o'g'li Pumba. Voy, bu kim bu Maqsud? Tushumda bizga birdaniga ikkita klon hujum qilyaptimi? Qara, hozir bu yerda ikkita klon emas. Birinchisi Goblin, podol deydi. Keyin mana bu qiz klon. Yig'lab bilmayman, balkim hozir uydadir, balkim tashqarida. Chunki hali свет yondan yo'q. Va uchinchisi mana bu keldi. Qanaqadir, mana qara, qara. Ko'rdingmi sen o'zi kadrni? Да. Mana qara. Semiz. Bu aniq klon emasmi? Qaysi? Saytdan chaqirdik semiz. Ismi edi, cho'chqamidi, nima edi? Pumba edi, Pumba. Стоп, стоп. U klon chaqirmadi-ku bizga. Qanaqasi keladi? Может, biza chaqirganimizdan keyin endi kelgandir. Mana bu qiz bola klonni biza chaqirmagandik-ku. E, стоп, bitta tunda nechta? Uchta klonmi? Bu nima bu? Eng qizig'i, bo'lmasa do'stlar qaranglar, bu уже Darknetda keyingi qismi, ya'ni Darknet 6-qism bo'layotgan bo'ladi. Va agarda sizlar Darknet 6-qismni ko'rishmoqchi bo'lsanglar, hoziroq like knopkasini bosib tashlanglar. Chunki sizlar ko'rib turgan aynan mana shu videodan menga 101 mingta like kerak. Va shundan keyin yana Darknetda keyingi qismi chiqadi va ikkinchi shart esa hoziroq obuna bo'lishing kerak. Agarda sizlar mana shu videodan menga yepyangi свежий 22 mingta yangi obuna olib kelsanglar, men sizlarga Darknetni keyingi shartini bajaraman. Shuning uchun albatta o'rtoqlar hoziroq like bosing, obuna bo'ling. Sizlar qachon like bosganinglarni va obuna bo'lganinglarni menda statistika ko'rsatadi. Shuning uchun ham aynan hozir qilsanglar, men aytganimni qolsizlarmi yo'qmi shuni bila olaman. Shuning uchun aytganini qilinglar va endi bo'lmasam bo'ldi. Qara. Endi hozir vaziyatga серьёзно qarash kerak. Maqsud, qara. Gambit oxirgi marta ko'rganimda pastda ko'zi oqargan edi, to'g'rimi? Да. Xo'p, qiz bola klon albatta yig'layapti va qarasak уже yo'q edi, to'g'rimi? Undan keyin gupur-gupur bo'ldi. Kameradan qaradik. Mana shu semiz ismi Pumba. Pumba degan klon keldi. Endi nima qilamiz? Mana hozir tushunsam, eng qizig'i u hozir uyning ichida. Eng qizig'i chimadan ham pastda-da. Брат, keldi. Voy! Kim u? Man, Sup, kim? man tashlab keturlaring mani shunaqa, xo'p? Ye, брат, ana u semiz klon bilan birga kelib olgan Gambit. Gambitdagi aniq sizmisiz? Ha. Bilan hozir yuzini ham ko'ra olmaymiz. Tashqaridan kameramiz yo'q, bilan. Voy, bilak, zo'r narsa bor menda, ochgin eshikni. Nima? O'yinchoq menda, jigar. Стоп, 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 o'yinchoq otdi. Voy, aytgan shoshma o'yinchoq bilan otaverdi ham. Ko'zni ko'rsin, ko'zni ko'rsin. Всё, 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 всё. Hop, kiring, kiring, tez kiring. Bunaqa kulmang. Qarang, bu mayli, bu pastiga kim? Men bilmayman, siz chaqirgansiz. Блядь, siz emas. Okey, biz boy chaqirdik. Sirasi to'nga uryapti. Блядь, Gambit ekani qaranglar. Har doim kayfiyati zo'r. Mana jigar qara. Men aytdim, qildim. Mana masalan, what the hell? O'yinchoq senga mana. Hop, hop, qarang, hop. Hozir shunda bu o'yinchoqcha nimadir chiqishi kerakmi? Men bu o'yinchoq o'tgan sari yoruvdim, to'g'rimi? Mana shoshma, mana yirtilgan joy turibdi. Mana yirtilgan. O'yinchoq ichida nimadir bor. Shu aytilgan narsa shu. A, да. Ё-моё. Ko'zmi? Sassiq lekin mana bunaqa narsa. Nima bu? Eshigi ham bor ekan, bu bo'yinga osadigan anaqa manimcha bundoq osib qo'yib. Блин. Bundoq turadi. Hop, nima qilamiz buni? Balki kitobdan yordam so'rab ko'rarmiz. Может, kitob yana bizga mana shunaqa vaziyatlarda yordam berar. Yo, hop, bu qarang, men hozir tushunmayman, buni bu qanaqadir bu yeydigan narsaga ham o'xshatadi. Quritmasmi bu? Типа balkim yeyish kerakdir. Ishlab ko'rchi. Ya, блядь. Oh, блин. Eh, Mana shu Izabella. Ismini baland baqirdi, balkim kelib qolmasin. Yo, hop, hop, mana. Ye, ana, aytdim-u. Стоп, стоп, hop. Pastda bu haqida yozib qo'yibdi. Buni o'qiymiz. Bu shunchaki tosh emas, balki sehrni kesadigan tosh. Buni klounlarda bo'ladigan suyuqlik bilan qo'shsang ish beradi. Hop, hop, qarang, hop. Demak, bu qanaqadir muhim tosh. Hop, bu nimaga kerak o'zi tegi? Bu sizni to'g'rilash uchun kerak, biling. Qo'rqitaverassan jigar. Ya aka, Hop, qaysi klonda suv bor ekan endi? Shoshmaylik. Pastdan bu klon hozir bizning tuzog'imizda, to'g'rimi? Mana shu paytdan foydalanib, tezroq chiqib olaylik bo'lmasa qanadir o'sha suyuqligim puyuqligi deyapti. Qara lekin, qara lekin, bu katta semiz-ku klon. Shuning uchun ham bitida tashlanamizda, tap tatib olamiz. Cho'ntagida ham qayerdadir o'zi bilan bo'ladi, tushundingizmi? Tez harakat qilsa ulgurmaydi tam qilguncha. Ketdikmi, давай, bitta дух bilan. Let's go! Ketdik. Videoni xuddi mana shu joyda sizlarga juda ham muhim bir savol bermoqchiman. Tasavvur qilinglar, sizlar Omonxonsizlar, ya'ni man. Va sizlarning oldingizda faqatgina ikkitagina yo'l bor. Birinchisi bu YouTube videolarni yanada ko'paytirib, tezroq o'zim orzu qilgan millionlab obunachiga erishish. Ikkinchisi esa men yoshligimdan kinolarda ko'rgan va borishni orzu qilgan davlatlarimga tezroq borish, ya'ni sayohat qilish. Qaysi birini tanlagan bo'lardinglar? Va to'g'risini aytsam, do'stlar, men hozir juda ham qattiq sayohat qilgim kelyapti. Yevropaga borgim kelyapti, Parijni ko'rgim kelyapti, Rimga borgim kelyapti. Lekin hozircha men mana shunaqa YouTube videolarni portlatib, sizlarning kayfiyatinglarni ko'tarish va sizlarga har xil emotsiyalar berish bilan ovoraman. Va aytgancha, agarda sizlar yaqin kunlarda sayohat qilmoqchi bo'lsanglar, albatta aviabiletlarni aviasales.uz dan xarid qilinglar. Chunki aviasales.uz da biletlar juda ham arzon va kassadan tezroq. Va bilasizlarmi, nafaqat aviasales.uz dan aviabiletlarni, balkim bemalol o'sha borgan davlatingizdan mehmonxonalarni ham bron qilsangiz bo'ladi. Shuning uchun ham aviasales.uz dan foydalaninglar. Man esa yana mana shu YouTube videoga qaytaman. Ketdik bo'lmasam. Ye. Yo'q-ku. Mana bundan chiqib ketganda ya. Gambit aka, chiqarib yubordingizmi siz? Yo'q. Chiqarib olmadingizmi? Teganim yo'q, yo'q. Bila, bo'lmasa qiz uyga yashab olgan bo'lsa-chi. Bo'ldi, siz uyga qarovlaysan, bu yoqqa ket. Do'stlar, bu klon xohlagan joyda bo'lishi mumkin. Yo'q, hech kim yo'q, hech kim yo'q, hech kim yo'q. Mana bu yoqda-chi? Oz. Tashlanib qolsa ehtiyot bo'ling, брат. Hech kim yo'q bu yerda ham. Okey. Omon tepada bo'lsa, demak, значит, tepani qariydi o'zi. Или же eshitiladi-yu. Manimcha, tashqariga shu qochib ketgan klon. Xo'sh, do'stlar, qaranglar. Xuddi shu payt men hozir bitta ish qilmoqchiman. Men to'g'risini aytsam, Gambitga ishonmayman umuman. Ayniqsa hozir ham Gambit kelyapti-da. Voy, voy, tosh topib oldim. O'yinchoq nimadir qoldim deyapti. Men ishonmayman. Shu men o'ylashim bo'yicha Zibellani o'zi Gambitga o'yinchoq olib bergan. Ha? Mana shunaqa deb o'ylayman. Shuning uchun ham men kitob bilan o'yinchoqni Gambitga ko'rsatmasdan boshqa berkitaman. Mabodo agar Gambit klon bo'lib qolsa ham bizni sotolmaydi. Shuning uchun ham, Gambit aka, sizga ishonmayman. Xafa bo'lmang. Bu yoqqa berkitaylik. Onangning qo'rqib ketdim. Uni semizligini ko'rdingizmi? Biz kamerada ko'rsak, semiz Yo'q, anaqa. Прикол, qara, qara, qara. Ishiga qarang. Брат, Ishiga qarang. Ha? Ko'zga tashlamaydi, to'g'rimi? O'ylashim bo'yicha tualetdan hech kim kitob qidirmaydi. Всё, yopib qo'yamiz. Ana endi esa bolalarga ataylab ko'rsatib, chemodan bekitaman. Oh! Брат. Bu yoqqa yo'q. Eshikdan kimdir qarab turibdi. Manimcha, yana qiz bola klon keldi. Nima? Gambit aka, o'zingiz gaplashing u bilan. Siz yaxshi Ya, kelishasiz. bu qiz bola emas. Qaranglar, bolalar. Chiqmang, chiqmang, брат. Ey, kim u? Bu boshi boshqa klon bu. Ey, eng qiziq, chemodanga qarayapti. Xullas, bolalar, qaranglar, bolalar. Gambit aka, bu yoqqa keling, tez keling. Qaranglar, bolalar. Xullas, chemodanni mana shu yerga berkitamiz, Gambit aka. Tushundingiz? Pastga qo'yib qo'y, bundoq qilib. Ha, всё. Faqat iltimos, chemodan shu yerdan hech kim sotmaydi. Ey! Yop, yop, yop derazani. Qani u? Всё. Yo'q, yo'q уже. Ko'rinmayapti. Nima, qani? Yo'qmi, qolmamchi? Yo'q, ko'rmayapti. Ketgandir, chiqaylik tashqariga. Shoshma, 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 shoshma. Bu o'sha klon o'zi aniq. Xo'sh. Ey, mana buni kim o'chirib qo'ydi? Tegmanglar, iltimos. O'zi qorong'i hamma yoq. Ey, mana. Ada. Mana shu klon. Birga bir. Mana buni ko'raylik. Yuzini oldingizmi siz? Ha, oldim, oldim. Faqat oynani orqasidan. Qani, ko'raylik, ko'raylik, ko'raylik kadrni. Ey! Qattan u do'sti, ana oynamizni xuddi buzmoqchi. Derazani taqillatyapti u. Qarang, qarang. Qayerda u? Mana shu og'izga yotdimi? Да, o'sha yerda. Qayerda? Men ko'rmayman. Voy! Брат. Kattaligini qaragin buni, ha? Kattaligini qara. Mana buni tushaylik, mana buni tushaylik. Bu klon Pumba 35 ta natijasi bor ekan, 35 ta. Bu eng ko'pi bu. Qaysi klon 35 ta odamni yo'q qilib yuborgan bilasiz? Bu eng vahshiysi, eng vahshiysi. Bundan vahshiysi bo'lmaydi menimcha. Hop, endi nima qilamiz? Kimda qanaqa g'oya bor? Har doimgidek kontakt qilish bizga yordam bergan, gapga solib ko'rish. Qiz bilan ham boya shunaqa bo'ldi. Gaplashgandan keyin hamma narsa yavniylashdi. Hech kim yo'q? Yo'q. Shu. Bo'ldi, chiqing, chiqing. Chiqing, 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 Gambit aka. E? E? Брат. Mana shu yerda o'tirib turing, o'zinglar boringlar. Shoshma, shoshma, nima bu? Men qo'rqyapman. Tez tez chiqaylik, tez tez chiqaylik. Qayoqqa o'tib ketdi? Bu yoqqa o'tib ketdi, bu yoqqa. Bunaqasiga. Nima bo'pti? Nima bo'pti? Kim qotdi? Давай yaqinlashaylikchi. Manimcha, goblinni o'ldirishga keldi. Qanaqa goblin u bizlar uyga kirmoqchi bo'ldi. E? E? Voy! Qani? Ona, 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 ona. Nima qilyapti bu? Ey, kimsan? Yo'g'inma yo'q, брат. Nima qilyapti? Yo'q, bilaman. Ey! San ham chemadonni olib ketmoqchimisan bizadan? Yo'qmi, yo'q. Nima? Semizligini qarang buni. Ya, вообще lekin semiz ekan. Cho'chqami bu? Nima qilyapti? Ha? Брат. Ay, bilan! Ay! Qora eshik yopdim. Boltasi bilan bizani chopib yubormoqchi bo'ldi-yu bu. Блядь. Yutqizdilaring deydimi? Bu bizani издеваться qilyapti bu bor. Yutqizdilaring dedi, ichim shuvullab ketdi. Hop, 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 hop. Biziga nima? Ey! Ey, ana! Nima? Ana! Olinglar, olinglar kadrga. Ey! Ey, derasan yo'q. Брат, qoching. Bolajonlar. Kimsan? Ey, menga qara. Yo'qmi, yo'q. Sandagi bolajonlarnichi qirsillatib siyib, oyoq qo'llarichi sindirib sindirib o'ldirgim keladi. Bilasan, qulog'imga shunaqa yoqadiki. Ket yo'g'am, iltimos. Ey! Ey! Menga qarashmay, kecha otam meni ushlab o'tirgan edi. Endi hech kim yo'q. Yolg'izmiz. Otam? Katta? Katta matta odam, otam, otam dey. Kim u otang? Katta odam shu qanaqa ota ekan? Otam o'zi sizlarni topadi. Otang? Biz nimaga kelamiz unga? Men chemadanga keldim. Qani chemadan? Bizni chiqarib yuboringlar, prositari. Oching, Omon aka. Qarab turman. Meni boltam qani? Bit aka. Boltamni. Boltasi? Bolta qanaqa? Yo'qmi, yo'q. Ey, mana suyuqlik. Suyuqlik ko'rding? Ko'rding? Suyuqlikni ko'rsataman. Unga kirish kerak. Bilan boshqa joyi yo'q. Do'stlar, xullas, men hozir mana bu shkaf ichiga kirib oldim, xullas. Bilan juda tor lekin. Bu paytda bolalar tashqariga qarab qochib ketishdi va hovlidagi hojatxonaga yashirinib olishdi. Bolakayni topamiz. Ovoz keldi, ovoz keldi. Kimdir bor, kimdir kelyapti. Tuk tuk. Tuk tuk. Bittasi bo'lmasa, ikkitasi bor. Bittasi bo'lmasa, ikkinchisi bor. Ey, Do'stlar, nima bu? Shu qo'y? Yo'q, всё, hech kim yo'q, hech kim yo'q. Do'stlar, вообще qo'rqib ketyapman, даже nima qilish kerakligini tushunmayapman. U qanaqasiga derazadan kirib keldi bu yoqqa? Eng qizig'i, hozir operatorga kamerani berish kerak. Zeyni.